Qalqon orqa bezlari qalqonsimon bezning orqa yuzasida joylashgan. Ko'pincha yuqori va pastki qismlarida ikkitadan bo'lib joylashadi. Qalqon orqa bezlarining parenximasi ikkita turdagi hujayralardan iborat. Bazofil sitoplazmaga ega asosiy hujayralar va oksifil hujayralar. Asosiy hujayralar paratkarmon ishlab chiqaradi. Ular sitoplazmaning sekretor granulalarida saqlanadi. Bu gormon qonga chiqarilishi uchun ma'lum stimul kerak. Ushbu stimul qondagi kalsiy konsentratsiyasidir. Qachonki qonda kalsiy konsentratsiyasi pasayganda, paratkarmon ko'p ishlab chiqariladi. Bu negativ feedback mexanizmiga misoldir. Kalsiy konsentratsiyasining o'zgarishi asosiy hujayralar membranasida joylashgan kalsiyga sezgir reseptorlar tomonidan qabul qilinadi. Paratkarmonning asosiy vazifasi qonda kalsiy miqdorini oshirishdir. Suyak to'qimalariga paratkarmon ta'sir qilganda osteoklastlarni faollashtiradi. Chunki aynan ular qonga kalsiy chiqishini rag'batlantiradi. Osteoklastlarda paratkarmon uchun reseptor bo'lmaganligi sababli ularning faollashuvi bilvosita, ya'ni osteoblastlar orqali amalga oshadi. Paratkarmon osteoblast yuzasidagi reseptorga bog'lanadi. Natijada osteoblastlar sitokinlarni intensiv ravishda ajrata boshlaydi. Bu esa osteoklastlarning metabolik faolligini oshiradi. Suyak matritsasining parchalanishi kuzatiladi va hosil bo'lgan kalsiy va fosfatlar qonga chiqarila boshlaydi. Keyingi nishon organ buyrakdir. Bu esa nefron buyrakning struktur funksional birligi. Paratkarmon distal kanalchalarning epitelial hujayralari yuzasidagi reseptorlar bilan bog'lanadi. Oxir oqibatda kalsiyning reabsorpsiyasini kuchaytiruvchi kaskad reaksiyalarini faollashtiradi. Ya'ni paratkarmon kalsiyni sidik orqali chiqib ketishini oldini oladi. Proksimal va distal kanalchalarda esa paratkarmon fosfatlarning reabsorpsiyasini ingeberlab, ularning sidik orqali chiqib ketishini oshiradi va bu gipofosfatemiyaga olib keladi. Paratkarmonning buyraklarga ta'siri alfa 1 gidroksilaza fermentini faollashtirish orqali ham namoyon bo'ladi. U kalsidiolning kalsitriolga aylanishini katalizlovchi ferment. Kalsitriol esa D vitaminining faol shaklidir. Paratkarmon suyak va buyrakka bevosita ta'sir ko'rsatsa, ichaklarga esa kalsitriol orqali bilvosita ta'sir ko'rsatadi. Kalsitriol enterositning hujayra ichidagi reseptorlari bilan bog'lanadi va kalsiy kanallari o'tkazuvchanligini kuchaytiradi. Bu orqali kalsiy ionlari ichak bo'shlig'idan enterositga kiradi. Shuningdek, kalsitriol kalsiyni enterositdan hujayralar aro bo'shliqqa o'tkazadigan ATFga bog'liq nasosning faoliyatini rag'batlantiradi. Paratkarmonning funksional antagonisti kalsitonin hisoblanadi. Kalsitonin qalqonsimon bezning parafollikulyar hujayralarida ishlab chiqariladi. Tirotsitlar esa T4 hamda T3 gormonlar sinteziga javob beradi. Ushbu gormonlarning sintezi to'g'risidagi videoni opisaniyadagi ssilka orqali ko'rishingiz mumkin. Kalsitonin uchun nishon hujayra bu osteoklastlar hisoblanadi. Osteoklast membranasida kalsitonin reseptorlari mavjud. Gormon reseptor bilan birikishi bilan osteoklastlar aktivligi pasayadi. Shu bilan suyak matritsasining parchalanishi ingibirlanadi. Natijada qonga kalsiy va fosfatning chiqishi kamayadi.